qishlog'iga novvoylarni bir biri bilan janjallashib joy talashishib qaray. Shuni aytadi, gadoni dushmani gado bo'ladi deb. Alo? Kim bu? Kim? Sabirjon, Sabirjon sinfdosh, qalaysan? Qaysi shomon uchirdi? Meni ham yo'qlar ekansanlar-ku, va? Qoyilman, qoyilman. Ay endi avshashib turaylik. Bir sohada ishlaymiz. Bo'pti. Nima? Ha, rahmat, rahmat, rahmat. Shuncha yo'q demasam ham qo'yishmadi. Ha? Xo'p, xo'p, xo'p. Nima? Yuvishmi? Ay endi yuvish qochib ketmas. Bugunmi? Mayli, mayli. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Bo'pti. Bo'pti, mayli. Xo'p, xo'p, xo'p. Tursunboy. Abi. Odamlar ham qiziq, ha? Kerakli insonga aylangandan keyin bir zumda yerni tagidan bo'lsa ham topib olishadi. Bunisiga sen haqidagi ma'lumotni sendan ham ko'ra yaxshi bilishadi, ya. Tavba. Endi bu yog'iga bog'chadoshlaringizni ham topa olasiz. Yo'q. Ishi tushganda eshakni ham to'g'a deydi-yu. Uzr endi, baqonda uzr. Shuning uchun ham bilasanmi, mana shu lavozimlarni yomon ko'raman. Haligi hojatini chiqarib tursang-ku mayli, lekin biron bir sabab bo'lib hojatini chiqarmasang-chi darrov gap qilishadi. Buni ko'tarilib ketdi, manman bo'lib ketdi deb pishing ham qilishadi. Bugun Rayhonning majlisi bordi, ustoz tayinlagan. Men bu sinfdoshlar bilan uchrashuvga bormasa bo'lmaydi, Tursunboy. Birinchi bo'lib mana shu Sobir gap qiladi. Unisiga ilmiy ishi ham meni mavzuimga yaqin ekan. Balkim biron bir fikri bordir. Seni iltimos. Haligi majlisga singlim borsin. Taylab qo'ygan, xo'pmi? Faqat ali yon daftarchani kattaroqdan oling. Nega? Tag'in iltimoslar sig'may qolmasin. Aka. Ha? Kecha juda kech qaytibsiz. Qayoqqa borgandingiz? Ha. Kecha sinfdoshlar bilan uchrashuv bor edi. Haligi sinfdoshim Sobir aytgan edi. O'shani gapga kirib borgandim. Qo'ying o'sha Sobiringizni gapirmang. Turqi qursin. Shuncha yildan beri endi eslab qoptimiz sizni. Hatto kinoyim vafot etganda ham kelmadi-ya. Saodat, qo'y. Eski yaralarni tirnama. O'zi borganiga ham pushaymon bo'ldim. Sobirni gapiga qaraganda Gulchehrani go'yolmayam undan rashk qilib o'ldirganmishmi? Shunaqa bemanlar bilan oshqotuv bo'lgandan ko'ra jiyanimi majlisiga borganingiz ming marta yaxshi edi. O'qishlari yaxshi ekan, lekin qandaydir mayus. O'zini yoshiga nisbatan ezgin yuribdi. Nimaga? Nimaga bo'lardi? Kinayim rahmatli tushimga kirib qopti. Bizdan juda ham xafa. Gapirsam teskari qarab oldi. Kechasi bilan uxlolmay bezovta bo'lib chiqdim. Erta bilan turib Qur'on tilovat qildim, bu yoqqa yugurib keldim. Aka, oradan shuncha yil o'tdi. Jiyanlarimga ham ona kerak. Shunaqa erkaklar borki, bugun xotinini qabrga qo'yib kelib, ertaga kimga uylansam ekan deydigan. Saodat, Saodat. Hech kimni Gulchehraga o'xshatolmayapman. Sobir aytgandek endi o'zimni bir umr gunohkor deb hisoblayman shekilli. Qo'ysiz-chi. Alloh bergan dard qarab turmadingiz-ku, ko'rsatmagan joyingiz qolmadi-yu. Sal kech harakat qildimmi deyman. Hech ham vijdoningiz qiynalmasin. Shifokorlarni o'zi ham tan berib yuborishdi-yu. Bugunni Laylo Majnuna deb. Saodat. Kelganing yaxshi bo'ldi. Endi bir sendan foydalanib qolamiz. Men hozir ishxonaga chaqirib borishdi. Boramanim kelaman. Sen bitta chiroyli tushvara qilgan. Jiyanlaring ham seni tushvarangni sog'inishgan. Xo'pmi? Haydovchingiz kelmadi-ku hali. Ha, kecha to'yim bormi deb javob so'rovdi. Javob berib yubordim. Mayli, o'zim sekin haydab borib kelaman. Ehtiyot bo'ling aka. Ha, yaxshi o'tiringlar, xo'pmi? Mayli, xo'p. Bo'pti. Yaxshi borib keling. Xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p.
Hazır. Kim bu? Sağ olun ekan. Kelib tursin-da, tinchlikmi? Yetmadingizmi? Nimani? Farmasi uni qamab qo'yishibdi. Voy o'lmasam, nimaga? Ha, yaqinda ishimdan zarur ish chiqib qoldi deb o'zi mashinadan haydab chiqib ketgan edi-yu. To'g'ri. Lekin hech qanaqa zarur ish chiqmagan ekan. Kimdir noto'g'ri ma'lumot bergan. Hozir o'sha kim aytganligini aniqlashyapti. Lekin muhimi bu emas. Farmasi uni bir ayolni. Voy o'lmasam, endi nima bo'ladi Tursunboy jiyanlarimga nima deyman? Bilmadim. Qayerdaligini bilasizmi? Ha, bilaman, borasizmi? Hozir siz bilan birga boraman, to'xtatib turing. Bora qolaymi? Men pastda bo'laman. Ha, hozir. Jabrlanuvchi Shodiya Ahmedovani aybnomasini o'qib chiqdingizmi? Unga munosabatingiz? Bo'lmagan gap. Meni vazifam haqiqatni yuzaga chiqarish. Lekin haqiqatni ochish qiyin bo'lyapti. Chunki hamma guvohlar, hattoki dalillar ham sizga qarshi ishlayapti. Bo'xta. Nahotki shuncha paytgacha yurib, mana shu ayol bilan. Voqea sodir bo'lgan joydagi guvohlarchi? Ular ham sizga qarshi guvohlik berishyapti. Inkor etaman. Meni vazifam qoralovchi, lekin juda ham sizni oqlagim keladi. Rahmat. Mana shu niyatingiz uchun ham rahmat. Hamma guvohlar ham, dalillar ham sizga qarshi ishlayapti. Hattoki bir joyda ishlagan ikki ayol ham sizga qarshi guvohlik berishdi. Tushunaman. Birga kelib ular o'z qilmishiga pushaymon bo'lishadi. Bunga iymonim komil. Lekin senga qoyilman-da. Shuncha jasoratni qayerdan olgansan, Shodiy? Ko'zingga jaraq-jaraq pul ko'ringanida. Joning ham esinga kelmaydi, o'rtoqjon. Lekin bu gal naq mashinaning tagiga kirib ketay dedim. Shefning beradigan puli bu harakatlarimga urvoq ham bo'lmaydi. Men ham bor mahoratim ishga solib guvohlik berdim, lekin baqildim. Yolg'on gapirsam ham hamma meni gapimga ishondi ya. Anu sho'rlilar shuncha to'g'ri ma'lumot bersa ham hech kim ularning gapiga ishonmadi. Haligi Shodi, menga yana ozgina qo'shmasanglar bo'lmaydi. Kammi deyman-da? O'zi qiladigan ishing ikki og'iz gap bo'lsa, vajohating olamni buzadi ya. Agar bilsang, o'sha ikki og'iz gapim Farruh Akromovichni bir yo'qlik qilib turibdi-ku. Tovba qildim. Sen ming o'lib qutulmagin. Agar men guvohlik bermasam, hamma xatti-harakating bir pul. Bo'pti. Avval ish bitsin, bu yog'i bir gap bo'lar. Ammo lekin arizani ham boplab yozdim-da. Shifimizning gaplariga qaraganda, juda ham boy uch ekan. Yo'q. Ustiga ustak, bo'ydoq ham ekan. Bir narsa o'ylab qo'ydim. Yaman pismiqsan de. Yana nimani o'ylading, ha? Ha deb o'zimni mashinalarga gem qilaveramanmi? Bir kun emas, bir kun. Rostdan ham urib ketishsa. Yosh umrim xazon bo'ladimi? Undan ko'ra mana shu boyvachchani umrini yoqamoqda chiritaman. Yoki bo'lmasa menga uylanishga majbur qilaman. Xo'sh, qanaqa qilib ekan? Yozgan arizamning o'zi juda katta gap. O'zi ham naq roman yozibman-da. Nima deb yozding, Shodi? Meni ham maqtadingmi? Juda ham maqtadim. Ko'klarga ko'tardim. Agar sizlarga juda ham zo'r guvoh kerak bo'lsa, bizga murojaat qilinglar dedim. Manzilingni ham ko'rsatib bordim. Kesatmay, voy. Bo'pti, tur o'rningdan. Cho'loq edi shekilli, ha? Undan ko'ra ozgina yurib o'rgan vagin. Foynoqa ertaga senga ko'rga hassa bo'lganda sudga yetaklab ham oborsam kerak.
albatta. Kemaga tushganing joni bir o'rtoqjon. Akangiz Farruh Mansurovichga qo'yilgan ayblamaga qo'shilasizmi yoki inkor etasiz? Albatta inkor etaman. Qandoq akamni zo'ravonchilikda ayblashayotganichi? Mana shuncha yalinsak ham, kinoya vafot etganiga shuncha yil bo'lgan bo'lsa ham hali uylanishni istamaydilar. Ochig'i ko'nglingizga kelmasin. Kinem rahmatligiga shunaqa ham o'xshab ketar ekansiz. Faqat filator boshqacha edi ular. Meni qayerdaligini bilmaysiz-ku. Ertaga sutni qo'shamiz. Yaxshilab olagin. Keta ko'raylik. Hecham bir hafta banyasida yotib chiqqan odamga o'xshamaysan. Ay, sekinroq. Baqiraverma. Qaynamay qarachi. O'xshadi. Chaqchayib turishini qara. Azgina bechara bo'lgin. Qanaqa bechara bo'laman? Bo'pti. Tur qani, yurib ko'r. Tura qol. 7 kun yotib, o'zi zerikib ketdim. Yur cho'loqlanib. Tovba. Sal o'xshatib yurgin. Chodi, oyog'ing og'rib turibdi-ku. Mashinadan tegib kirib ketishing azgina. Men senga kirisamanmi? O'xshadimi? Bo'ladi. Vasila Akramovnaning o'zi yetarli. Boshqa guvohlar ham kerak emas. Shefimiz boshqalarga beradigan pulini mana bizga bersa, boplab o'ynab berardik. O'sha Vasila Akramovning kim o'zi? Qoralovchimi? Qoralovchi bo'lganda ya, eng zo'ri. Yo'q. Ayniqsa mana shunaqa ish bilan tushgan erkaklarni qo'ymaydi u, qara qiz. Hali shu ahvollariga turmushga ham chiqmaganmi? Bizda suluv qizlarga er yo'q-u, unga yo'l bo'lsin. Kitob tutishu, odamlarni aybini topish bilan ovora bechora. Voy, lekin bilasanmi? Ko'zi shunaqa ham qattiq ekan, kecha bir qaruvda esim chiqib ketdi. Jinoyatchilarga qarayverib ko'zlarida ham nur qolmaganda, lekin bizni ishimizga juda ham jiddiy kirishgan. Hali Farruh deganlarini holiga maymun yig'laydi. Advokati ham chapagini chalib qolaveradi o'rtoqjon. Haligi aytmoqchi shodi, oldinga kelganim o'sha Vasila pen bor-u, meni bugun chaqirgan suhbat uchga. Nima deyishim kerak, nima deyman yana? O'sha gaplaring to'tidek sayrab berasan. Bo'ldi. Yana agar bizni foydamizga kerakli bo'ladigan gaplar bo'lsa, ularni ham qo'shib yuborgin, xo'p? To'qishga ku to'qiveraman. Soqqasichi. Menga qara. Shu qolganlarni ham hammasini pulini meni o'zimga berib qo'ya qolsin. Bir o'zimni guvohligim yetadi. O'zim boplayman. Avval bu yog'ini qoyilatib qo'ygin. Keyin bu yog'i bir gap bo'lar. Bilasan, mardligimmi? Farruh Akramovichni qo'lga kiritib olsam, uyini naqqoshonaga aylantirib yubordim. Voy voy. Biram insonni qotirasan. Tiyo hammom orzu qildi. Menga qara, birinchi o'zimga atalgan ulushimni berib qo'yinglar, yaxshilar. Undan keyin yonimda nimagina pul bo'lgandan keyin, belam baqvat bo'ladi. Kelgi sen aytgandek sayraveraman-da xohlaganinglarcha. Och bo'lma, gapiradigan gaping ikki og'izu. Vajohating olamni buzadi, namichochlik qilding. Vajohatim bo'ladi-da. O'sha ikki og'iz gapim Farruh akangizni bir joyli qilib qo'ygandan keyin. Meni o'lib tirilishlari hech gap emas ekanda. Bo'pti, keyingi safar mashina tegi sen tashaysan o'zingni. Men guvohlik qilaman. Qo'y, o'zingni kasbing o'zingga siyla, xo'pmi? Men shu tinchgina guvohligimda qolaveraman. Kelib bilasan-u, nozikkina man o'zi. Sen tegirmonga tushsang ham butun chiqish uyoqda tursin, bir qop uningni ham ortib chiqasan orqangga. Tan oldilar menda, a? Shefimiz ham meni qiladigan ishlarimga 5 ketadilar. Tavba, tuppa tuzik odamga o'xshagandi. Endi boshliqqa yolchidik deganimizda ko'z tegdi. Yolchimasa yolchimamizdi. Menga qarang, kechaga ayol kelgandi. Agar yozib bergan so'zlarimni birma-bir so'z zalda aytsalaring, yana shuncha pul qo'shib beraman dedi. Menga qarang, bizdan nima ketdi? Ikki og'iz gap uchun bir yilda topadigan daromadimizni bir zumda topsak, hali qancha qiladigan ishlarimiz ko'p. Shunday-ku ya,
Keyin vijdonimiz qiynalib yurmasmikan, ha? Vijdon. Qanaqa vijdon? Voy, ularni vijdoni qiynalsin. Ana kuni Farruh akani oldilariga kirgandim. Voy. Yordam puli so'rab. Voy, biram ensalarini qotirdilar-ki. Voy, qo'y asti qo'yaverasiz. Xuddi cho'nchilardan pul beradigandek. Nimasini aytasiz? Shu kunlarda menga ham rosa pul kerak edi. Kimdan so'rasam ekan deb turgandim. Bilasiz, to'yga to'yona, tog'ora deganlardek cho'ntakni quritayapti. Ana, imkoniyatdan foydalaninglar. Ha. Menga qarang. Yaxshisi, so'zlarimizni qaytarib olaylik. Ana kuni yozib bergan so'zlar mana mana shularni hammasini sud zalida aytsalaring, qo'shib beraman degandi mana. Shularmi? Ha. Voy opajon, men nima deyman? Voy, nima dirdiz mana? Endi o'zingizga keldingiz. Hozir o'rgataman sizga mana bularni hammasini o'qib olsangiz, mana shularni hammasini gapiramiz. Voy, ish qilib yolg'on guvohlik qilayotganimizni bilib qolishmasin. Birinchi marta bunoqa ishga bosh tushman, opa. Voy. Hech xafa bo'lmang. Hali yoqib qolsa, sohamiz qilib olamiz. Gapingiz qursin, uyimdagilar bilsa, naq terimga somon tiqishadi. A siz bildirmang. Aytmang, hech narsa demang. Yuring, yaxshi so'z zaliga boraylik. Nimani gapirishayotgan ekan ular? Borib ungacha so'zlarni qaytarib olamiz. Mayli, keling, men so'zlarni qaytarib olay. Bo'ldi. Men boshqa kuta olmayman. Agar o'sha laychasi hoziroq aytgan narsalarimni olib kelmasa, o'zlaringdan ko'rlaring. Hamma sirlaringni oshkor etib tashlayman. Menga pul kerak, tushunyapsanmi shuni? Nima, aytgan narsamni vaqtida olib kelmasa, zarar ketdimi? Hayotimni garovga qo'yib, o'zlari bir chekkada tomoshabin bo'lib turaverishsin-a? Sekinroq gapirsang-chi, shang'illamasdan. Avval ishni qoylatib qo'y, olasan o'sha pulingni. Bekorlarni aytibsan. O'zim o'z quloqlarim bilan eshitdim. O'zingga tegishli bo'lgan ulushi yarimidan ko'pini olib o'qsan-u, nima men senlarga yerdan chiqqan qo'ziqorimmanmi? O'tgan safar ham o'zi xuddi shunaqa g'irrom ish qilgansanlar. Pishay deb turgan oshga pasha tushirmay jim tursang-chi. Hammani ko'zi bizda. Yaxshi. Qarasa qaraversin. Menga nima? Tomoshani zo'rini endi ko'rasanlar. Agar hoziroq kelmasin, telefon qil. Bo'l tez-tez. Xizmat doirasidan tashqari deyapti. Ular tashqarida mazza qilib yurishsin-u, biz bu yerda azob chekib o'tiraylikmi? To'xtab turlaring hali. Qizg'anchiqliklaring nimaga olib kelishini ani endi ko'rasan. Bilganingni qil, eshitdingmi? Farruh Mansurovich bizga rahbar bo'lib kelganligiga ko'p vaqt bo'lmasa-da, o'zlarini kimliklarini shu fursat ichida ko'rsatdilar. O'zini boshi egilganligi yetmagandek, jamoamizni qaddini ancha-muncha bukdilar. Bilasizmi, o'rtoq sudya, menga alam qilgani, yaqinda yetimlarimga yordam puli so'rab kirsam bermagan. Lekin qandaydir bir suyuq oyoqlarga pul topilarkan-ku. Munosib jazo olsin. Toki birovlarga ibrat bo'lar. Meni boshqa gapim yo'q. Ochig'i nima deyishga ham hayronman. Aslida yomon emas. Shunday deb o'ylardik, lekin odamni olasi ichida bo'lar ekan. Yaxshi ishchilarni bo'shatib, o'ziga o'xshaganlarni atroflariga yig'ishib, kunda kunora ichishadimi? Bo'xton, akam umuman ichmaydi. Jimlik saqlansin. Sizga so'z berilganda gapirasiz. Davom ettiring. Mana boshqa gapim yo'q. O'sha kuni dugonamning tug'ilgan kuni edi. Uyga qaytayotganim yonimga bir mashina kelib to'xtadi. Xursand bo'lib o'tirib oldim. Nimagaki shu ancha paytgacha qo'l ko'tarsa mashinalar to'xtamayotgandi. Arizangizda meni mashinaga zo'rlab o'tqizgan degansiz. Hozir esa o'zim o'tirdim deyapsiz. Qaysi biri to'g'ri? Bilasizmi, o'sha kuni boshim qattiqla teganidan xotiram sal zaiflashib qolgan. Spravkam ham bor. Davom ettiring. Keyin u menga birdan tashlanib ketdi. Nima qilishimni bilmasdan qochishga tushdim. Qochaman deb mana shu ahvolga tushib o'tiribman. Eslatib o'taman. Yolg'on ko'rsatma bersangiz, qonun oldida javobgar bo'lasiz.
shifokorlar menga aytishgandi, xotirang ancha paytgacha pand beradi deb. Mana isboti. Yana boshqa gaplar bormi? Bilasizmi? Menga o'zi ko'p gapirish mumkin emas. Men o'rnimga o'sha kuni hamma voqealarni ko'rgan guvoh Muattarxon gapirsinlar. Sizga ruxsat. Iqror bo'lganlarni jazolamaysizlarmi? Siz oldin gapirib ko'ringchi. Haligi bularni hammasi yolg'on. Uyushtirilgan. Menimcha mana bu Farrux Akromovichni o'rinlari kimgadir kerak bo'lsa kerak. Farrux Mansurovichni. Uzr, Mansurovich. Bizlarga esa pul kerak. Mana shu pul uchun biz shu ishni qilishga majbur bo'ldik. Ishlaban pul topsa bo'ladi-ku. To'g'ri, ishlaban pul topsa bo'ladi. Lekin biz katta pul darro topib boyib ketishni xohladik. Menga esa bu safar juda ham kam pul berishdi. Bularni arzimagan pullari uchun yolg'on guvohlik bergim kelmayapti. Keyin Shodiyani ham hech kim zo'rlamagan. Bularni bari uyushtirilgan. Bu ishni boshda kim turibdi? Mana bu Shodiyani Sobirga degan tanishi bor. O'sha odamning ishi bu. Hukm. O'zbekiston Respublikasi nomidan 2009-yil sentyabr oyining 16 kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman sudi o'z binosida yopiq sud majlisida raislik etuvchi sudya Tursunova, xalq maslahatchilari Mamadaliyeva, Magdiyevlarning hay'atligida Alimjonovaning kotibaligi tomonlaridan tuman prokurorining yordamchisi Akramova, himoyachi Azimovlarning ishtirokida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 2597 moddasining 1-qismi, 118-chi 1-qismi bilan ayblanayotgan Umarov Farrux Mansurovich sud majlisida sudlanuvchi, jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatmalarini prokuror va himoyachining fikrlarini tinglab, ish materiallari bilan atroflicha tanishib chiqib va ularga baho berdi. Umarov Farrux Mansurovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 2597 1-qismi, 118-chi 1-qismi bilan oqlansin. Umarov darhol sud zalidan ozod qilinsin. Sobir akani o'ikta yo'lga ham katta va'dalar bergan ekan. Lekin odamlar